assalomu alaykum barchaga sizlar bilan doktor stema a'zosi bozorov azamjon navbatdagi biokimyo mavzuimiz bugun sizlar bilan yog'da eruvchi vitaminlar metabolizmi haqida gaplashib chiqamiz demak yog'da eruvchi vitaminlar bularga o'zi qaysilar kiradi demak vitamin a kiradi vitamin d E va k ya'ni a d ye k vitaminlari kiradi va vitamin a ning shakllari demak retinol retinal retinoil kislota hisoblanadi vitamin d ergakalsiyferol xolikalsiferol vitamin ye tokoferol tokat yoki vitamin k filoxinol menaxinon fitanadion fitaminadion shakllari demak farq qiladi bu vitaminlarning absorbsiyasi o't emulsifikatsiyasiga pankreatik sekretsiyaga shikastlanmagan ichak orqali normal kechadi demak sizlar bilan lipoproteinlarning metabolizmda ya'ni xilomikron hosil bo'lishda xilomikron qonga chiqardi xilomikron enteresda hosil bo'lishdan avval mana shu vitaminlar yog' xolesterol xolesterol efirlari mitsella hosil qilishi kerakda va mana shu mitsella interestga so'rilib keyin xilomikron tarzda qonga chiqardi endi shuning uchun aytilyapti o't iuls demak mitsellani o'rab hosil bo'lishda qatnashardi va pankratik sekretsiya shikastlanmagan ichak orqali normal kechadi stto ya'ni yog' mahsulotlarini axlat bilan chiqishi yoki mineral moyni iste'mol qilish bilan bog'liq bo'lgan sindromlar ya'ni so'rilishning buzilish sindromlarida yog' beruvchi vitaminlar yetishmovchiligi kuzatiladi endi mana shu yog'd beruvchi vitaminlar va ularning muhim funksiyalari haqida gaplashamiz demak vitamin d yoki xolikalsiferol bu organizmda gipokalsimiyaga javob beradi va mana shu kalsiyni plazmadagi miqdorini normallashtirishga yordam beradi endi vitamin a yoki karotin shakli ham bo'ladi buni gaplashamiz vitamin ada batafsil bu retinol kislota va retinollar bu organizmdagi hujayralarni bo'linib ko'payish jarayonlari ya'ni asosan epiteliy hujayralarni bo'linib ko'payishini ta'minlab beradi keyingisi vitamin k menaxinon bu bakteriyalardagi va fitoxinon o'simliklardagi bu asosan qonning ivish faktorlari kogulyatsion faktorlar, faktorlar ikkinchi yettinchi to'qqizinchi o'ninchi va proteinchsi va protein eslarni kalsiy bog'lovchi shaklga o'tkazishda muhim ahamiyatga ega bo'ladi buni sizlar bilan vitamin kda batafsil tanishamiz mana shu faktorlar aktivlanadi o'ziga kalsiy bog'lab oluvchi aktiv shaklga o'tadi keyinchalik qonni ivishi kuzatiladi agarda vitamin k yetishmaydigan bo'lsa albatta qon ivishi ham normal kechmaydi endi vitamin e alfa tokoferol bu asosan antioksidant hisoblanadi organizmdagi mana shu lipid membranalarni turli peroksidlanishlardan himoya qiladi demak mana shu yog'da eruvchi vitaminlar haqida batafsil ma'lumot edim endi har biri bilan alohida alohida gaplashib chiqamiz vitamin a vitamin a karoten shakli ham bo'ladi tanadagi ikkita muhim muhim jarayonda ahamiyatli ko'rishda va epiteliy shakllanishda endi nima uchun buni uch xil shakli bor dedik vitamin a ni ya'ni retinol retinoi kislota va retinal bu vitamin a da birinchi uglerod turli funksional guruhlar tutishiga qarab uch xil shakli farqlanadi agarda u gidroksil guruh tutsa retinol bo'ladi karboksil guruh tutsa retinoiy kislota bo'ladi guruh tutsa esa retinal shakli bo'ladi bizda organizmga vitamin a metabolizmida dastlab retinol efirlari va betta karotinlar karotinlar organizmga qabul qilinadi bular ikkovi ham albatta ovqat ok tarkibida bo'ladi va bular esteraza ferment ta'sirida ya'ni bu uh, pankrasdan ajraladi retinol shakliga o'tadi retinol shakliga o'tadi endi bu uh, retinol shaklidagi vitamin a mitsella tarkibida bo'ladi mitsella tarkibida va bu hosil bo'lgan retinol mitsella orqali enterositga o'zlashtiriladi enterotsitga endi enterotsitda esa bular yana efir holiga aylantiriladi ya'ni A, retinol retinol efirlarga aylantiriladi va mana shu orqali hilomikronga hilomikron orqali u qonga chiqadi va qon orqali qayerga boradi demak jigarga boradi endi vitamin a mana shu efir holda jigarda zaxiralanadi qachonki organizmga vitamin a kerak bo'ladigan bo'lsa albatta jigardan chiqadi va jigardan chiqqanda mana shu bo'sh joyga yozib turveraman retinol plyus qonda retinol biyinding protein yoki retinol bog'lovchi protein yordamida birgalikda qonda tashiladi endi bu qaysi a'zoga kerak bo'ladigan bo'lsa ya'ni nishon hujayraga boradida bu retinoldan retinoik kislota hosil bo'ladi va hosil bo'lgan retinoik kislota yadrodagi e, <clears throat> demak r x r nomli e, retseptorni qo'zg'atadi retinoiy kislota va natijada ma'lum bir hosilni sintezlovchi yoki hujayralarni bo'linishini ta'minlovchi gen e, aktivlanadi gen ekspressiyasi amalga oshadi keyinchalik organizmda turli xil oqsil biosintez bo'lishi mumkin yoki hujayralarni bo'linishi mumkin mana shu hisobga demak organizmdagi hujayralarning o'sishi ta'minlanadi demak yana qaytaraman organizmga vitamin a retinol efirlar tarkibida kiradi yoki beta karotinlar tarkibida kiradi e, endi bu beta karotin e, turli xil sabzi ismaloqlar tarkibida yoki oshqovoqlar tarkibida bo'ladi asosan bu organizmda betta karotin ortib ketadigan bo'lsa soxta sariqlik yuzaga kelishiga sababchi bo'ladi e, nima uchun soxta sariqlik deyapmiz sariqlik so, ikki xil bo'ladi soxta va chin bu chin sariqlik sizlar bilan gaplashganmiz bilirubin hisobiga yuzaga keladi e, mana shu jigar zararlanish holatlarida bog'langan bog'lanmagan bilirubinlar ortib ketib organizmni shu lipid membranadan o'tib turli xil shilliq qavatlarda e, yoki Hmm, terida ko'rishimiz mumkin yana masalan sklerada ko'rishimiz mumkin mana shunday chin sariqlikni yuzaga keltiradi endi betta karotin ortsa esa faqatgina teri sarg'ayish kuzatiladi sklera va shilliq qavat esa sarg'ayish kuzatilmaydi ya'ni normal holatda bo'ladi demak ajratib ekanmiz faqatgina teri sarg'aygan bo'lsa betta karotin hisobiga agarda teri sklera shilliq qavatlar sarg'aygan bo'lsa esa bu bilurbin hisobiga chin sariqlik deyiladi demak retenol efirlari va karotin ichakda pankreatik ferment esteraza ta'sirida retinol shakliga aylantiriladi va bu retinol mitsellaga qo'shilib enterestga o'zlashtiriladi va enterestda efir holiga aylantiriladi va efir holatdan enterotsitdan hilomikron lipoprotein qonga chiqadi va jigarga boradi va jigarda zaxiralanadi qachonki organizmga vitamin a kerak bo'ladigan bo'lsa retinol shaklida chiqariladi jigardan qonga va retinol binding protein ya'ni retinolni o'ziga bog'lovchi protein yordamida qonga qonda kerakli nishon a'zoga e, yetkaziladi va nishon a'zoda u retinoiy kislotaga aylanadi va retinoiy kislotani e, sezuvchi nishon hujayrada rxr deb nomlangan retseptor bo'ladi mana shu retseptorni qo'zg'atadi va ma'lum bir gen ekspressiyasi amalga oshadi shu orqali oqsil biosintezi bo'ladi yoki hujayralar bo'linishi va o'sishi amalga oshadi endi organizmdagi vitamin a ani funksiyalarini gaplashamiz pankreatik hujayralar va shilliq ajratuvchi hujayralarning normal, normal differensiatsiyasi uchun muhim metaplazaga to'sqinlik qiladi ya'ni metaplaza nima deydigan bo'lsak epitelik hujayralarni bir turdan ikkinchi holga o'tib qolishi kuzatiladi mana shu jarayonga ta'sir ko'rsatadi ya'ni metaplaziyaga to'sqinlik qiladi tish va suyakning normal o'sishini ta'minlaydi e, antioksidant vazifasini ham bajaradi vodrod donor sifatida endi e, retinol esa gidroksil guruh donor sifatida esa oksidantlikni e, ham namoyon qilishi mumkin endi spermetogenez va platsenta rivojlanishida katta muhim rol o'ynaydi va ko'zning to'r pardada joylashgan fotoretseptor hujayra oqsillar tarkibida bo'ladi ular tayoqcha rodopsin yoki kolbacha yodobsin hujayralarida ya'ni tayoqcha hujayralarida rodopsin retseptor bo'ladi va kolbachada esa yodobsin bo'ladi Xo'p, mana organizmdagi epitel hujayralarining differensiatsiyasi o'sishi va saqlanishi uchun retinol va retinoiy kislota talab qilinadi Epitel hujayralar uchun retinol va retinoiy kislota en ko'zning to'rtpardasida retinal shakli bo'ladi ya'ni aldigi shakli a vitamin tanqisligi qizamiq bilan kasallanishning xavf omili hisoblanadi demak mana ko'ryapmiz retinol efirlardan retinol hosil bo'ldi va undan ma'lum bir vaqt o'tib retinaldigid retinaldigitdan keyin esa retinoid kislota retinoi kislotani esa mana yadrodagi rxr yoki retinoid asid retseptorni ko'rib turibmiz mana shu retseptorni aktivlaydi va ma'lum bir javob beruvchi genni transkripsiyasi amalga oshadi mana shu orqali organizmda o'zini yani mana shu epiteliy to'qimasini normal shakllanishida işte, hujayralarning differensirovkasida yoki proliferatsiyasida muhim ahamiyat kasb etadi endi bu pastda berilganlar bu dorilar hisoblanadi ya'ni bu dorilarni bersak epiteliy to'qmasining qaysi qavatida o'z effektini ko'rsatishini ko'rishimiz mumkin masalan tretinoinni oladigan bo'lsak u epidermis va dermis qavatlarida e effektini ko'rsatishi mumkin <coughs> endi ko'zning to'r pardasida joylashgan fotoretseptor rodopsin tarkibida uchraydi demak bu rodobsin tayoqchasimon hujayralarda bo'lardi. E, Rod deyiladi endi kon esa kolbachasimon hujayralar deyiladi bu tayoqchasimon hujayralar tunda ko'rishni ta'minlaydi kolbachasimon hujayralar esa kunduzi ko'rishni ta'minlaydi demak mana shu membranada joylashgan retseptor tarkibida vitamin a ning retinal shakli bo'ladi va bu retseptor aktivlangandan keyin bu a, g transdusin retseptor tipida ishlaydi fosfodiesterazani fosfodiesterazani s fosfodiesterazani aktivlab sgmf dan besh gmf ya'ni inaktiv bo'lgan besh gmfni hosil bo'lishini amalga oshiradi endi odatda sgmf natriy kanallarini bloklab depolarizatsiya chaqirish kerak edi endi bu xos si kamayib ketishi esa natriy kanallarini ochilmasligiga sabab bo'ladi ya'ni u inaktiv metabolitga aylanib qolyapti va natriy kanallari kirmaydi va hujayrada giper yuzaga keladi bu jarayonga ko'p to'xtalmaymiz bu mana shu ko'zdagi turli impuls o'tkazilishda muhim ahamiyatga ega bo'ladi demak bu tungi ko'rishni ta'minlab beradi tayoqchasimon hujayralardagi endi vitamin a yetishmovchiligi haqida gaplashamiz demak ushbu vitamin yetishmovchiligiga sabab bo'luvchi omillar alimentar sabab bo'lishi mumkin nima degani oziq ovqat tarkibida vitamin a mahsuloti kam bo'lgan oziq ovqat iste'mol qilish enteritlar va pankreatit a, bunda enterotsitdan mana shu mitsellani o'zlashtirishi tushib ketadi ya'ni pankreatit nima deydigan bo'lsak pankreatit bu esteraza fermentini ishlab chiqaryotganda esteraza esa efir shaklia yoki betta karotin shaklidan bizga retinolni hosil qilib berayotgan edi mana shu pankratit bo'ladigan bo'lsa estraz ishlab chiqarlmaydi va vitamin so'rilmaydi endi beta lipoprotenimiya deyilyapti bunda apaproten b qirq sakkizni tushib ketishi natijada xilomikron hosil bo'lmaydi xilomikroni funksiyasi tushib ketadi xilomikron hosil bo'lmagandan keyin albatta barcha yog'da eruvchi vitaminlarni ham o'zlashtirilishi tushib ketadi endi jigar kasalliklaridan jigar kasalliklarida nima uchun vitamin a yetishmovchiligi kuzatilyapti demak bunda o't suyuqligi hosil bo'lishi buziladi o't suyuqligi hosil bo'lishi buzilgandan keyin mitsella hosil bo'lmaydi mitsella nt o'zlashtirilmaydi i hosil bo'lmaydi mana shu orqali yog' yeruvchi vitaminlar kamayib ketyapti endi belgilari biz aytdik hujayralarni bo'linib ko'payishda muhim ahamiyatga ega dedik shuning uchun o'sishdan orqada qolish yuzaga keladi ya'ni hujayralar bo'linishi va gemorolopiya ya'ni tungi ko'rlik biz aytdik tayoqchasimon hujayralardagi rodopsin tarkibida rodopsin retseptor tarkibida vitamin a uchraydi deyotgandik endi de mana shu vitamin a bo'lmagandan keyin rodopsin ishlamaydi yani, natijada tayoqchasimon hujayalarda ishlamaydi impuls yaxshi o'tkazilmaydi u tungi ko'rishni ta'minlab berilayotgandi shuning uchun tungi ko'rlik yuzaga kelyapti bu vitamin vitaminni yetishmovchiligi endi shoxpardaning metaplaziyaga uchrashi va bitot dog'i vujudga kelishi shoxpardada ko'piksimon dog' hosil bo'ladi metaplaziya nima dedik bir turdan epiteliy to'qmisini ikkinchi turga o'tib qolishi shuni hisobiga shoxpardada bitot dog'i yuzaga kelyapti demak u ko'piksimon dog' ekan bu organizmdagi turli xil xolesterol yoki ya yog' mahsulotlari turli xil moddalar to'planishidan hosil bo'lmayapti aksincha epitelini strukturasi o'zgarishi hisobiga yuzaga kelyapti shox pardadagi epiteliyni endi keratamalyatsiya ya'ni korneal degeneratsiya yuzaga kelishi mumkin terning quruqlashishi folikular giperkeratoz va yaralarning qiyin bitishi demak nima uchun giperkeratoz bo'ladi deydigan bo'lsak <coughs> mana shu terilarda ham yoki soch folikullari atrofida ham mo'gizlanmagan epiteliy muguzlashgan epitelik ya'ni metaplaziya kuzatilyapti shuni hisobiga giperkeratoz bo'lyapti va turli xil sabablar noma'lum bo'lgan o'pkada muammolarni keltirib chiqaryapti ya'ni bu bronxit bo'lishi mumkin pnevmoniya bo'lishi mumkin ba'zan o'pka rakiga ham sabab bo'ladi endi qisqacha dorilar haqida ma'lumot beramiz demak yetishmovchilikda qanday dorilarni qo'llashimiz mumkin aral izotretinoin berishimiz mumkin bu o'tkir darajadagi husunbuzarni davolashda ishlatiladi lekin bu dorini bitta salbiy tomoni bor bu nima deydigan bo'lsak teratogen ta'siri bor shuning uchun uni ayollarga berishdan avval u ayollarni homilador ekanligi yoki yo'qligini tekshirish kerak bo'ladi agar homilador bo'ladigan bo'lsa u homilaga teratogen ta'sir ko'rsatib qo'yishi mumkin dorimiz endi transreti kislota <coughs> leykastlarni yetilishini stimullagani uchun o'tkir prommilatsitar leykamiyada ishlatiladi demak bu leykemiyalarda albatta yetilmagan ertrasitlar e, e, leykositlar qonda ko'payib ketadi shuning uchun mana shu leykositlarni yetilishini ta'minlash uchun biz trans retinoid kislotadan foydalanamiz endi topikal retinoid esa psoriaz va yengil darajadagi husn bor husnbuzarni davolash uchun ishlatiladi <coughs> endi vitamin a gipervitaminozi hop o'tkir toksik ta'sir ko'rsatishi mumkin yoki <coughs> surunkali toksik ta'sir ko'rsatishi mumkin o'tkir toksik ta'sir bu ko'ngil aynishi qusish bosh aylanishi ko'rishning xiralashishi kabi simptomlarga sabab bo'ladi endi surunkali ravishda toksik ta'sir ko'rsatish natijasida esa alapetsiya teri quruqlashishi jigar zararlanishi va kattalashishi artralgiya ya'ni bo'g'imlarda og'riqlar va intrakranial gipertenziyaga sabab bo'lishi mumkin ya'ni optik nerv shishi bu papilladema deyiladi <coughs> mana shu intrakronal gipertenziya bo'lyapti bu shishga sabab bo'luvchi osmotik modda mana shu optik nervga tushib qoladi natijada optik nerv shishshi yuzaga keladi shuning uchun introkronial gipertenziya yuzaga uh, kelyapti optik nervning hishishi papilladema deb ataladi endi teratogenik ta'siri yoriq tanglay yurakning abnormal rivojlanishi kabi teratogen ta'sirlarga sabab bo'lishi mumkin homiladorlar shuning uchun izotretinoinni buyurishdan avval homiladorlik testi va ikki turdagi kontrasepsiya talab qilinadi mana ko'rishimiz mumkin izotretinoin is teratogenik ya'ni izotretinoin bu teratogenik ta'sirga ega bo'lgan dori hisoblanadi endi vitamin d haqida gaplashib chiqamiz demak vitamin d ni ikki xil shakli farqlanadi demak d uch shakli xolikalsiferol teriga tushgan quyosh ta'sirida hosil bo'ladi ultra binafsha nurlar ta'sirida va baliq sut o'simliklar tarkibida bo'ladi endi d ikki shakli ya'ni esa o'simlik zamurug' xamir turishlar tarkibida bo'ladi ikkisi ham yigirma besh gidroksiy e, kalsiferolga aylanadi vitamin d uchga va jigarda zahirlanadi va mana shu shaklda ya'ni yigirma besh gidroksiy vitamin d uch shaklia jigarda zaxiralanadi deb olanadi va buyrakda esa keyinchalikbr bir yigirma 25 hidroksi vitamin d 3 aktiv shaklga aylantiriladi mana shu d 3 <coughs> endi sizlar bilan mana shu jarayonni ko'rib chiqamiz demak oziq ovqat orqali vitamin d 2 shakli ya'ni erga kalsifeol organizmga qabul qilinadi va biz sizlar bilan xolesterol metabolizmda gaplashganmiz xolesterol hosil bo'layotgan paytda oraliq mahsulot sifatida yetti degidro xolestrol hosil bo'ladi endi bu yetti degidro xolesterol esa e, terida ultra binafshi nurlar ta'siri orqali xolikalsiferolga aylanadi ya'ni d uch shakliga hosil bo'lgan ikki shakli ham qon orqali jigarga keladi va yigirma besh gidroksillaza fermenti orqali yigirma besh gidroksiy vitamin d uch shakliga aylantiriladi va shu holatda depolanadi demak organizmga kerak bo'ladigan bo'lsa buyrakdagi bir alfa gidroksilaza yordamida bir yigirma besh dgidroksiy vitamin d uch shakliga aylantiriladi yoki bu shaklni biz aytishimiz mumkin kalsitriol demak kalsitriol triol deyishimiz ham mumkin nima uchun triol deyapmiz chunki ikkita de, turibdiku birinchi va yigirma beshinchi uglerodlarda gidroksil guruh turibdiku uchinchisi qani ekan deydigan bo'lsak mana shu xolestrolni tarkibida bizda bitta gidroksil guruh bo'ladi shuni hisobiga kalstriol deyilyapti va endi hosil bo'lgan kalstriol bu albatta qaytar tarzda bir alfa gidroksilazani bloklab qo'yadi endi bu bir alfa gidroksilazani aktivlovchilar esa qondagi kalsiyni va fosfatni tushib ketishi hisoblanadi endi bizda ə, aktiv shakl ya'ni kastriol hosil bo'ldi bu qanday effektlarni keltirib chiqaradi organizmda deydigan bo'lsak buyrakdagi dubulyar sellsda bu reabsorsiyani ta'minlaydi va kalsiyni va fosfat yonlarni r ta'minlaydi ya'ni qonga reabsorbsiyasini qayta sorilishini siydikda esa shu orqali kalsiyni va fosfatni kamaytiradi ichaklarda qanday simptomga effektga sabab bo'ladi deydigan bo'lsak ichakda ham kalsiyni va fosfatni absorbsiya bo'lishini ta'minlaydi ya'ni vitamin d dni vazifasi qonda kalsiy miqdorini oshirish endi judayam miqdori yuqori bo'lib ketadigan bo'lsa suyakka ta'sir ko'rsatadi suyakdan kalsiyni va fosfatni chiqarib yuborish xususiyatiga ega bo'ladi demak vitamin d ni funksiyalari deyilyapti ichakda kalsiy va fosfatni absorbsiyasini ta'minlaydi dosası dozası mineral mineralizasyonu mineralizasyon aşırıdır. yani e, yaş fasfat Kelsi yollarında yaş tahminlersin tamler yani, yukarı dozası ise sürekle risort hesabı olan yani mana şu Kelsi ve fosfat yollarını çıkıp geçiyor hesab olan az dozası demek şu çekki mineralelt tam yukarı dozasısort oluş hesabı olan Demek mana vitaminden ahır efekti. kalsiyni va fosfat yonlarni oshiradi qonda endi vitamin d regulyatsiyasi <coughs> parat garmon parat garmon organizmda ortishi va kalsiyni miqdori kamayib ketishi va fosfatni kamayib ketishi bir yigirma besh dgidroksi vitamin d uchni sintezini stimullaydi hosil bo'lgan mahsulot jarayonni qayt yingiiladi demak bizda de mana shu bir yigirma besh bir alfa gidroksillazaga paradgarmon ta'sir ko'rsatadi parad garmonni ortib ketishi va kalsiy va fosfat ionlarini organizmda qonda kamayib ketishi ham bu jarayonni stimullaydi <coughs> endi hosil bo'lgan kalstriol ya'ni bir yigirma besh dgidroksi vitamin d uch esa bu fermentni albatta bloklaydi endi uh, parat garmonni organizmda funksiyasi esa buyrakda kalsiyni reabsorsiyasini fosfatni esa uh, buyrakda kalsiy reabsorsiyasini oshiradi fosfatni esa kamaytiradi ya'ni e faqatgina kalsiy reabsorsiyaini ta'minlaydi endi kalsiferol va parat garmon birgalikda suyaklardagi monotsitlarni osteoklastlarga aylanishini ta'minlaydi endi vitamin d yetishmovchiligi haqida gaplashamiz ushbu vitamin yetishmovchiligiga sabab bo'luvchi omillar buyrak <coughs> yetishmovchiligi bo'lishi mumkin ya'ni buyrak yetishmovchiligi bo'ladigan bo'lsa albatta e, bizda aktiv shaklga o'tayotganda birak ishtirokida bir yigirma besh dgidroksiy vitamin d uch hosil bo'layotgan ya'ni kalstriol endi mana shu jarayon buziladi buyrak yetishmovchiligi bo'ladigan bo'lsa bo'lsan liprot bularni hammasini gaplashdik apaproten b qirq sakkiz sintezi kamayib ketib hosil bo'lishi tushib ketadi va xilomikron hosil bo'lmagandan keyin barcha a d y, k yani, ham, e k vitaminlar ya'ni yog'da eruvchi vitaminlar kamayib ketadi quyoshda yurmaslik natijasida ham xolesteroldan hosil bo'lgan yettidgidrotrol albatta ultrabinafsha nurla, nurlar quyosh nurlari ta'sirida ho'p vitamin d uch hosil bo'lishda qatnashayotgan ya'ni mana holikalsiferol yettida giroxolstroldan hosil bo'layotgandi va keyinchalik 25 besh gidroksiar ishtirokida yigirma vitamin d 3 ga aylanayotgandi e, ikkita manbasi bor edi oziq ovqat orqali va bu orqali demak bu orqali yo'l bekiladi endi keyingisi jigar <coughs> yetishmovchiligi jigarda ham gaplashdik 25 besh vitamin d 3 hosil bo'lish jarayonlar ya'ni 25 besh ishtirokida hosil bo'ladi endi mana shu jarayonlar tushib ketadi P450 sistemasi kuchayganda alkogol barbituratlar va definin bu sitoxrom P450 sistemasini kuchaytirib yuboradi natijada qarab turinglar bizda 24 alfa gidroksillaza degan ferment bor bu 24 alfa gidroksillaza mana shu yigirma besh gidroksiy vitamin d uchni va bir yigirma besh dgidroksiy vitamin d uchni inaktiv metabolitga aylantirib qo'yadi inaktiv inaktiv shaklga o'tkazib qo'yadi shuning uchun sitaxron p sitaxrosistemasi yetishmay kuchayib ketgan paytda ishi vitamin d yetishmovchiligi kuzatiladi endi birlamchi gipo gipoparateriadizm bo'lishi mumkin nima uchun deydigan bo'lsak parat garmon biralfi giroksiazi stimullaydi dedik Parat garmon ortib ketishi endi parat garmon kamayib ketsa demak bir alfa gidrkaza organizmda stimullanmaydi endi qora teri va erta tug'ilish qora terida demak xolikalsiferol sintezi tushib ketishi mumkin endi birinchi tip raxitda bir alfa gidroksillaza fermenti kamayib ketgan bo'ladi shuni hisobga kalsitriol hosil bo'lmaydi ya'ni vitamin d ning aktiv shakli hosil bo'lmaydi endi ikkinchi tip raxit esa vitamin d ni sezuvchi retseptorlar ishlamaydi demak belgilari endi belgilari demak vitamin dn yetishmovchiligi bolalarda raxit kasalligi chaqaloqlarda og'iz orqali vitamin d berish kerak bo'ladi demak raxit kasalligida qonda kalsiy miqdori to'liq kamayib ketadi umumiy gipokalsila yuzaga keladi shuning uchun suyaklarda mineralizatsiya normal kechmaydi ya'ni kalsiy yetishmovchiligi bo'ladi shuning uchun suyaklar yumshab qoladi endi kattalarda esa osteomalatsiya bu ham kattalardagi raxitni nomlanishi bitta osteomalatsiya endi gipokalsemik tetaniya nima uchun tetaniya deyilyapti gipokalsiymik chunki masalan muskulga impuls kelayotgan paytda natriy kanallari ochilgandan keyin uni kalsiy kanallari valtaj darvozali kalsiy kanallari kirish hisobiga natriy kanallari yopilishi kerak edi va muskul qisqarishi to'xtashi kerakdir endi <coughs> gipokals tetaniya deganda kalsiy kanallari ochilmaydida ya'ni kalsiy yo'q bizda natriy kanallari kiraverishi hisobiga tinmay impuls keladi va shuni hisobiga tetaniya yuzaga keladi muskullarni qisqarishi buziladi ho'p mana raitni ko'rishimiz mumkin va norma holatda suyaklarni ichki suzilishini ko'rishimiz mumkin mana suyaklar raxit tufayli egilib qolishi endi vitamin d ning giper ushbu vitamin ortishiga sabab bo'luvchi omillar granulomatozda ya'ni bu e, <coughs> tuberkulyozda shakllanadi granuloma. E, epitiloid makrofaglar o'rab olgan bo'ladi bu granullomani va ular vitamin d ni aktivlaydi vitamin d ni aktivlash natijasida esa sintezni oshiradi vitamin d makrofagdagi o'zini vitamin dn retseptorlarini qo'zg'atadi va qo'zg'atish natijasida bu makrofaglardan interlekinlar hosil bo'ladi va hosil bo'lgan interlekin mana shu e mukabakterium tuberkulezni o'ldirishga xizmat qiladi epitiloid nima uchun epiteloid deyilyapti bu buyrakdagi deyi shakli hisoblanadi makrofaglar masalan e jigarda kuper hujayralari yoki terda langergans hujayralari makrofaglarni ikkinchi nomlari xuddi shunday bo'ladi va ortiqcha iste'mol qilish ham albatta gipervitaminozga sabab bo'ladi belgilari nima deydigan bo'lsak vitamin d ortib ketgandan keyin albatta giper yuzaga keladi buyrakda kalsiyli toshi yuzaga kelishi mumkin siydik bilan kalsiy chiqishi ortib ketadi yoki ishtaqi yo'qolishi va stupor holatlari yuzaga kelishi mumkin stupor holati endi shu masalan ongni yo'qolishi shu nima qilayotganini bilmaslik shunaqa holatlari o'zini boshqara olmaslik holatlari yuzaga keladi demak endi gipovitaminoz dni rasmi keltirilgan tasviri nimalarga olib kelishi demak u gastrointestinal traktdan kalsiy va fosforni absorsiyasi kamayishiga sabab bo'ladi ya'ni vitamin drni kamayishi buyraklarda kalsiyni va fosforni reabsorsiyasini kamayib ketishi hisoblanadi endi vitamin d kamayib ketgandan keyin albatta parat garmon ko'payib ketadi vitamin d ni hosil bo'lishini kuchaytirish uchun endi immun sistemasida ham xemokillar va sitakinlar sintezi ortib ketadi bularni funksiyasi ortib ketadi yog' to'qimasida lipogenezni kuchayishiga sabab bo'lyapti lipolizni kamayishiga sabab bo'lyapti va insulinni sensori ya'ni senstivlik insulinga nisbatan sezgirlik yo'qolib boryapti va yog' zaxiralanishi ortib ketyapti chunki nimaga lipogenez ortib ketyapti pankreasda insulinni ishlab chiqarilishi ya'ni sekretsiyasi kamayib ketyapti katta hujayralar disfunksiyaga uchrayapti skelet muskullarda ham insulinga nisbatan sezgirlik yuqolyapti mana shu simptomlar demak qandli diabetni ikkinchi tipiga sabab bo'lyapti ya'ni insulin sintezi ham tushib ketyapti va retseptor ham ishlamayapti endi lipogenezlar kuchayishi hisobiga ximakesitakinlar kuchayishi hisobiga organizmda semizlik yuzaga kelyapti va kalsiyni o'zlashtirilishlari buzilishi hisobiga bu organizmda qonda kalsiy miqdori kamayib ketishi va osteoparozga sabab bo'lyapti demak do'stlar bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi prezentatsiyada yoki videoda aytib o'tilgan ma'lumotlar ichida xato kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa albatta kommentaizda qoldirasizar degan umiddamiz salomat bo'linglar alloh taolo ilminglarni ziyoda qilsin ilm olishdan charchamanglar barchaga omad